Abrorbek, qani meni to'rasin? Yo, assalomu alaykum aka. Yaxshimisiz? Keling aka. Yaxshimisiz? Tanjonlar sog'mi? Rahmat aka. Shu aka tarozingiz mana 120 ga 240 zakaz qilgan tarozingiz. Xudo xolasa, запчастьlar турецкий, ya. Turkiyaniki aka. 3 tonnagacha bemalol tortaverasiz aka. Qo'y uchun o'lchayman, olaman dedingiz a? Ha, qo'y. Оптом qo'y tortib sotaman degandingiz. Aka, mana bemalol chiqib ko'rib oling aka tarozimiz afzalliklarini. Assalomu alaykum, obunachilar. Mana sizga o'zimizni yasagan tarozi, Turkiya tarozlarimizni ko'rsatib qolamiz. Aka, shunda yurib ko'rsatib bering-da obunachilarga. Mana akamiz yuryaptilar. Kilo bittada qotadi. Mol, qo'y chiqqanda aqa-baqa yuringda. Videoga olishimiz ham, yelik mol qo'y yurganda ham bemalol цифрlari qotadi. Bu tarozimizga 2 yil garantiya beramiz. Mol taroz, qo'y taroz, xohlagan tarozlaringizni yasab beramiz. Mana go'sht taroz qushxonalar uchun. Bu yoqda qo'y tarozlarimiz, undan tashqari mana katta tarozlarimiz bor. Bizning manzil Namangan viloyati Pop tumani. Turkiya tarozlari. Kimgadir ma'lumotlarimiz qiziq bo'lsa, aloqaga chiqishlaring mumkin. E'tiborlaring uchun hammaga rahmat.